oddiygina oq listni qalinligi bir millimetrni taxminan o'ndan birini tashkil qiladi va demakki o'n dona oddiy oq list taxminan bir millimetr bo'ladi endi shu opoqina qog'ozni bor yo'g'i bir marta bukladim endi esa ikki marta va uch marta va hokazo shu oq ok listning qalinligidagi judayam uzun qog'ozni ellik marta buklasak qayergacha yetadi ya'ni uning qalinligi qancha bo'ladi javob sizni aniq hayratda qoldiradi shunday qalinlikdagi qogvozni ellik marta buklasak yerdan oygacha hattoki undan uzoqqacha yetadi ishonmaysizmi albatta siz bor yo'g'i ikki raqamini qirq to'qqizinchi darajasini sinab ko'ring o'n besh xonali son chiqadi buni siz kilometrlarga vaqtimizda yerdan oygacha bo'lgan 384 yuz sakson ming kilometr emas 1.5 yarim million kilometrga harakatdan judayam katta bir miqdor chiqadi bundan nima xulosa qilishimiz mumkin bizning farzandimiz bugun oddiy oq qog'ozdek xususiyatlari kam bo'lishi mumkin lekin siz uni bitta sfanni o'rgatib undan keyin ikkinchi fanni o'rgatib undan keyin yana uchinchi va shu fanlarni bajarish uchun sharoitni berar ekansiz farzandlaringiz bugungidan ko'ra ikki barobar kuchliroq ertaga undan undanda kuchliroq bo'lib boradi ekan jys ierning atom odatlar kitobida shunday ma'lumot keltiriladi agar inson bir kunda bor yo'g'i bir foizgagina yaxshilanib borsa u bir yil vaqtda qirq barobar yaxshi insonga aylangan bo'ladi agar sizni hozirgi paytda bor yo'g'i bir million so'm pulingiz bor bo'lsa va uni siz deylik bankka qo'ydingiz va har kuni uni bir foizdan oshib borishiga erishdingiz kelish demak bir yilu bir haftadan keyin siznig pulingiz qirq millionga aylangan bo'ladi va undan keyin natijalar yanada tezlashib boradi bundan xulosa qilishimiz mumkinki farzandlarimizga kerakli ta'limni berishda hozir qo'yayotgan qadamlarimiz juda kichik ko'rinsa-da, har doim uzluksiz bo'lish orqali bir necha barobar yuqori natijalarga erishiladi demak o'quv markazimizda bo'ladigan fanlarda mana shunday bir foizlik o'zgartirishga bizlar tomonidan qilinadigan harakatlardan foydalanishni biz tavsiya qilamiz